Neredesin? Maktursuz. Namuncha kech kelmasang. Ay. Dugonalarim bilan ozgina o'tirib qolib ketdim. Ha, mayli. Ketdikmi? Ketdi. Ha? Ukajonim mashinasini o'qotdi. Ye, Ro'shanning mashinasi-yu. Ha? Qarang-chi. Hop, turchi. Hop, boringchi. Uyga chiqmay nima qilib o'tiribdi bu yerda? Ha, ukam, yaxshimisan? Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Chiqmaysanmi uyga? Nima qilib o'tiribsan bu yerda? Ozgina ishlarim bor edi, aka. Ne kayfiyating yo'q? Nima bo'ldi? Kayfiyat zo'r, aka. Bittasini yoqtirib qoldim. O, yaxshi-ku. Onamga yet. Suvchilikka boradilar. O'zi yaxshi qizmi? Zo'r, aka. Faqat bitta muammo bor. Nima muammo? Eri bor. Ya unda yomon-ku. Ming afsuski, uni eri mani ukam. Sen hazillashyapsanmi? Sen keyin haqida gapiryapsan. Aka, Nima oke? mana pullarni Nima qilaman bu pulingni? olgandan keyin o'g'rirsizchi. Ro'sh? Keniyimga yopuroq kiyim olib berasiz. Zan oiladan dayusli chiqmagan aka.